biz mana ushbu kollejni qayta ta'mirlash jarayonida nafaqatgina uni ko'rinishi, uni dizayni yoki bo'lmasa uni sharoiti, balki butun o'quv rejalari, o'quv uslubiy qo'llanmalari, metodikasi hammasini hozir qaytadan ishchi guruhi tuzgan holda tuzib chiqmoqdamiz. Juda ham katta yo'l xaritamiz bor hozir. Aynan mana shu poligrafiya sohasini rivojlantirish bo'yicha. Yani mana shu yerda o'qiyotgan talabalar, o'quvchilar uchun bizani O'zbekiston nashriyoti, G'ofur G'ulom nashriyoti, o'qituvchi nashriyoti hammasida eshiklar ochiq bo'lishi kerak. Sizlarni amaliyotingizda o'sha poligrafiya sohasida bo'ladimi yoki bo'lmasa noshirlik sohasida bo'ladimi, hammasi aynan mana shu bizni tizimimizdagi korxonalar orqali ana shu yerda o'tish kerak. O'ylaymanki, endi bu kollejdan haqiqiy yetuk mutaxassislar yetib chiqadi. Друзья мои, я желаю вам больших высот. Двери открыты вашего будущего. У вас сейчас самое лучшее время. Открывайте правильные двери. Выбирайте лучшие двери. Ваша судьба в ваших руках. Убеждена, что вы достигнете, что вы сможете. А мы всегда будем за вас радоваться. Удачи вам, дорогие мои.